Najot topadigonlarda to'rtta shart bo'lishi kerak ekan. Iymon bo'lishi kerak va amali solih bo'lishi kerak. Iymonni amali solih baquvvatlaydi. Amali solih bo'lmagan iymon bir umuman quvvati yo'q bir narsaga aylanib qoladi. Qachonki bunga amal qo'shilsa, shundagina bu iymon foyda beradi. Va tawasau bil haqq. Endi solih amal bo'lganini o'zi ham kifoya qilmaydi. Inson iymoni bo'lishligi, amali solih bo'lishligi gohida bo'lsa kifoya qilmaydi. Mashhur holatda inson oshib borsa 1 yil yaxshi yuradi. 2 yil yaxshi yuradi. Albatta yaxshi do'stlar kerak. Tavasov bil haqq, ana jamoatlar kerak, kompaniya kerak. Allohga ibodat qilishda bir-biriga Allohning zikrini eslatadigan, Allohning to'atida bir-biriga yordam beradiganlar kerak. Ular va tavasov bil haqq, haqni bir-birlariga vasiyat qilib turganlar. Yo'qdi insonning iymoni zaiflashib qolatda, johillarga moyil bo'lib ketishi kerak. Ha? Yoki bo'lsam ilmni tarkib yubormoqchi bo'lib turadi. Shunda qandaydir bir xalaskoriz keladi-da, birodalis, biron bir gapni, sehrli gapni gapiradi-da, qandaydir o'sha narsa sizni umringizning oxirigacha yin to'g'ri yo'lda yurishingizga sabab bo'lib qoladi. Falon paytda endi aynib ketayotgan paytimda falon do'stimni falon gap sababli men to'g'ri yo'lda yurib ketdim degan gaplarni eshitib qolamiz. Mana shu do'sti menga sabab bo'lgan degan gaplarni eshitib qolamiz. Shuning uchun ham iymondan keyingi insonga berilgan eng katta ne'mat Umar ibn Xattob aytganlaridek bu solih do'stdir. Shuning uchun jamoatda yurgan odam hadi bilan chiqib ketishga haris bo'lmaslik kerak. Mayli agarda bundan ustunroq jamoati bo'lsa balki uzr bo'lishligi mumkin, lekin bir islomiy jamoatga a'zo bo'lgan odam u jamoatdan chiqib ketayotib ehtiyot bo'lish kerakki, agarda ularni modomiki haq deb biladigan bo'lsa, haqdan voz kechish uchun o'zining shartlari bor. Birinchidan u nariga tomonni haq emasligini isbotlash kerak bo'ladi. Yo bid'atchi jamoat ekanligini qalbi taskin topadigan bo'lib hujjatlar bilan isbotlashligi kerak bo'ladi. Atiga dunyoviy istaklar bilan chiqib ketadigan bo'lsa, biron bir jamoatdan. Payg'ambar aleyhissalom aytdilarki, kim dedilar musulmonlarni jamoatidan ajralsa, man shazza shazza fin nar dedilar. Do'zaxga qo'laydi dedilar. Yana bir hadisda islomiy jamoatdan ajralgan odam do'zaxda yolg'iz qoladi dedilar. Sahih hadislarda aytilgan, qo'rqitilgan. Shuning uchun islomiy jamoat garchi u bilan bir katta ilm olmasangiz ham, ular bilan bir dunyoni topolmasangiz ham, biling u sizni qiyomatda shafoat qilishi mumkin. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ha? Qiyomat kunida akhilla, xolil, do'stligi bir-biriga qon-qoniga kirishib ketgan kishilar. Xolil deb hali aytadi-yu, qiyomatli do'stim deb qaldi. Hali qiyomatli do'stiga qiyomatli biron bir ish qilgan mas'ul, lekin qiyomatli do'stim deydi. Ha, men bu do'stim uchun hamma yoqqa tayyorman deydi. Dunyo ishlarida. Hamma yo'g'iga tayyorman deydi. Xuddi shunday do'stlarni deydi Alloh taolo. Qiyomat kunida ular bir-biriga ashaddiy dushmanga aylanishadi. Illal muttaqin, illo taqvodorlar unda emas dedi. Taqvo yo'lida do'stlaringiz bormi? Taqvoda, iymonda sizga yordam beradigan do'stingiz bormi? Umar roziyallohu anhu aytdilar, uni mahkam ushlang dedilar. Bu qiyomat kuni sizga shafoatchi bo'ladi. Qarang, Alloh taolo do'stdan boshqa hammani aytdi, bir-biridan qochadi deb. Ona, ota, yoridan, o'g'lidan qochadi dedi. Ammo do'stchi, do'st sizni shafoatchi bo'ladi sizga. Eslaydi sizni. Chunki u do'stingiz bilan siz masjidda ko'rishgansiz. O'sha masjid guvohlik etadi. Siz u do'stingiz bilan ilm majlisida o'tirgansiz. O'sha o'rin sizga guvohlik etadi. U do'stingiz bilan birga kitob ochgansiz, kitob varaqlagansiz. O'sha onlar sizga qiyomat kunida shafoatchi bo'ladi. Guvohlik etadi. Shuning uchun musulmon odam va tavasau bil haqq, haqqa chorlab turgan do'stlari bor ekan, Allohga hamdlar aytsin. Va tavasau bis sabr, mavzuimizga tegishli bo'lgan qismi va sabrda bir-biriga vasiyat qilganlar. Shu to'rtta zotlargina najot topganlardir deb Alloh taolay.